Assalomu alaykum, hurmatli Xorazm guruch obunachilari. Bugun 1 noyabr, o'rtoqlar, barchaga xayrli kun. O'rtoqlar, Nukusimiz chiqib turibdi. Donasi yirik. Bir xil narsa. Сынок i yo'q, o'rtoqlar. Kelib bemalol ko'rishlari mumkin. Hozir ham tegirmonda chiqib turibdi, o'rtoqlar. Manzilimiz Truck City, o'rtoqlar. Yo'ldan berganday Xoraz. Hokim Xorazdan o'tib kelganlaringizdan keyin o'ng tarafa Sammoyandan tushasizlar. O'rtoqlar, yana bir дробилка lari sotiladi. Kapaki, сечка lar ham sotiladi, o'rtoqlar. Videoni tarqatib qo'yamiz, o'rtoqlar. Bir like bosib Xorazm 555 kanaliga ham obuna bo'lib qo'ying, o'rtoqlar. Har xil reklamalarimiz joylab boramiz.